Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Mana bugun uzumlarda hammasidan bor. Mana bir qator ko'rsatib chiqavering. Assortiment mana. Kilosi 15 mingdan. Ko'ringlar. Qo'shnimni bog'idan. Bu Mo'min hoji akamni bog'idan. Damskiylar. Yirik damskiy. Mazasi ham zo'r. Karsilli. Shohona, Husayni. Shohoniylar mana. Hoji akamni bog'ida. Shohoniylar ham 6 bosh 6 bosh tushgan tiyashqi ham. Husaynlar mana. Husaynlar 15 ming. Shohona yiriklari 25 ming. Mana Husaynlar 6 mingdan. Korzinkadagilar. Endi bizda asosan uzun. Olmalar vitrinaga qo'yib qo'yiladi, so'raganga. Asosan uzun. Xudo xolasa mana Husayni ham 15 ming deb aytilayotgan Husayni ham uncha-muncha Husayn emas mana. Husayni ham ko'ringlar. Qarang. Kilosini. Mana bir vosh qancha chiqyapti. Hoji akam bog'dan-ta. Mana bir vosh Husayn. 1 kilo 400. 1 kilo 400, 1 kilo puliga yarasha Husayni 15 ming. Kelaverasizlar mana katta trassani bo'yidamiz mana. Bekat degan magazin. Ostanovka. Mana shu yerda mana. Shu Oltiariq yo'lidan shunday burilganlarida mana svetofordan Toshkent yo'liga. To'g'ri kelaverasizlar. Damskiylarda zo'ri boshlangan uzishlar mana. Damskiy. Damskiy taniqligini. Damskiy. Bir dona chirigi bor ekan. Dog'i yo'q boshqa. Taniq damskiy. Kiloga 25 mingdan. Razamatga o'xshab karsilaydi. Buni kilosini ko'rib qo'yinglar mana. O'rtachasi mana orasidan olib so'rdim. 900 gram. Bir xilda 1 kilo 900, 1 kilo 900 va shunaqa kilosi. Kilo